Osmon ham mahzun, yolg'izlik uzun, yanda mehringsiz, o'tmoqda tun. Umidim yig'lar, so'ndi orzular, sevgimiz muzlar, ro'yolarda. Juda bir qo'shiqchi bo'lib ketmasangiz, bir aktyor bo'ling, iltimos. Samar hamma qo'shiqlarni urishib kuylaydi. Shuni ko'rdim. Ko'zini, qoshini ham tiqib olatdi. Yo, oxirgi paytlar qilmayapman lekin. Da? Gapirganingizdan beri qilmayapman. O'sha narsani qilmang. Kim Oybekni ko'rsa bera oladi. Oybek bizadan hamma narsa o'g'irlab o'zi qolmagan Oybek. To'g'risi, eng qiziqarli dars, lekin men o'zimni oldinam aytganman, bolalarning ichida o'zimni erkin his qila olmayman. Men o'zimni faqat sahnada erkin his qilishim mumkin. Bolalarning